Mana o'zi bilan o'ynaymiz mana. Ular haqiqatan mana bu boshqa gap, boshqa gap. Mana. Xotin bola ham kelib erga tegi deb g'alati gaplar gap. Bir masxara, bunaqa masxara qilmaslik kerak. Bo'l, mana ikkovimiz shartdan o'ynaymiz. Bos. Bolasi bor uni. Toppa to'p. Bos ikkovimiz. Boqib olsin, xotinini bolasini boqib olsin. Xotinini bolasini boqib olsin. Shartlar yo'q, yalang'och shartlar yo'q. Aytib qo'yay, yalang'och bo'lish yo'q. Boshida ham aytdim, to'g'rimi? Aha. Aha. Yalang'och shartlar yo'q. Bosinglar yutaylik. Yalang'och shart yo'q. Shartdan o'ynayapti. Shartlar bor. Yalang'och shartlar yo'q. Haromlik, razillik bor ama lekin. Do'stlar, hammalar bosib, bosinglar, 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 yutaylik. Instagram. Instagram. Do'stlar, ketdi. Ketdi, hammalar do'stlar. Oh, mazza qildilar. Mincha bosmayapsizlar. Padarka tashlaylar, o'lganmisizlar? Mincha bizda padarka yo'q. Ana, like bosyapti sizga. O Instagram. Nima padarka? Instagram. Shuncha odam ko'ringiz, 22 ta odam. 122 ta odam yo'qmi padarka? Menda 34 ta odam bor. 34 ta odam siz yutyapsiz. 34 ta odam bor. 1000 tadan oshiq bo'lsa kerak, menda 429. Ana, 429 ta bo'ldi. Bunda 200 ga. 60 ta, men bratlar keldi. 600 ta emas mana. 48 ta bo'ldi mana sizlar. 48 ta bratlar. Let's go! Instagram. Hola sizni o'tib ko'raman. 48 ta odam bor menda. Farruh og'am, assalomu alaykum. Ketdi do'stlar, Instagram. Instagram otdi qotag'i. Instagram. Farruh chek, krasavchi. Farruh og'am. Ketdi do'stlar. Sizlar nima padarka tashamayapsizlar? Instagram. Instagramda ko'rasizlar sizlar. Padarka tashlamayapsizlar, qaranglar. 450 ta odam. Sochini qiradi hozir. Yutkiz bu yutsiz bo'lsa soch qira. Soch qirish o'ynayapti. Instagramga kirib aldayapti, aldayaptim. Kipriz yulamiz, kipriz. Kiprikda yulishdan ham biz aldayapti. Odamda u narsalariga, odamda a'zolariga tegishi yo'q. A'zolariga yo'q. Kipri yulish 18 plus kirmaydi. Bu kipriydi 50 dollardan oshiq. 100 dollarga tektirganman kipriydi. 100 dollar bering, ana undan keyin kiprigingni yulding. Bo'ldi, 100 dollar beraman kipriga. Yutib oling, siz oldi, men yutib oling, men yaxshi. Men ular yurib yutaman. Ular yurib yutaman. Hozir yutib oling, ko'rasiz. Yutib oling oldin siz meni. Kim yaxshi ko'radi? Men o'ynamasam ham efirimdan odam chiqib ketmaydi, o'tiraveradi. Battle o'ynamasam ham. Nechtadan nechta o'tiraveradi. Men ham battle o'ynamasam mana 48 odamim bor mana. Xolis o'tib ko'ring. Battle o'ynamang-chi, siz efiringizga hech kim kirmaydi. 48 odam bor men efirimda. Bosinglar, bosinglar. Nima shuncha odam uyaltiryapsizlar-u bizni? Uyaltirmanglar, urib tashlanglar padarka. Shuncha odam, 450 ta odam bosinglar. 450 ta odam bor ekan, menda 49 ta odam. Voy, sizdan 1000 tadan oshib ketgan menimcha odam. Mana o'tib ko'ring, ikkinchi telefoningiz bo'lsa. Yolg'on gapiryapsiz, 1000 tadan oshiq odam. Sizni do'stingizda 10000 tadan oshiq bo'ladi, sizda 1000 tadan oshiq bo'ladi. O'zim ko'rganman u kirib. Sizni ko'zingiz ne to'g'ri ko'rar ekan. Siz Instagramda ko'rsataman men sizga. Instagramda ko'rsataman men. Instagramda masxara qilmasdan oldi bitta futbolka oling chiroyli. Ima yoqmadimi? Ne yaltiroq futbolkalari bor-u, yaltiroq futbolkalardan oling. Chiroyli.
Yaltıroqları yok ekan qornida. Dumaloq qorinchangizda yaltıroqları yok. Yaltıroqları var, yozuvları var. Endi bu qora qorasi yaltıroqı var mı? Yaltıroq. Basinglar podpiske, like basinglar, like. Podarka. Basinglar podarka. Shartni eshiting. Yomon shart ro'zada berilmaydi, chunki ro'za Ramazonda. Yutdingizmi? Ha? Ha, yutibsiz. Menga unaqangi kiprik, tirnoq, qosh, sochga tegmang, bo'ptimi? Bular juda katta pulga keladi salonda. Juda ham katta pul. Qancha pullarga keladi shu? Qosh kiprigi. Puliz yetmaydi. Mayli meni akalarimni puli yetar o'zimni. Men bez makiyaj o'tiribman. Ten qo'yganim yo'q, boshqa qilganim yo'q. Makiyajda bu yarimda kecha ko'rdingiz qanaqangi chiroyli o'tirdim. Hozir bez makiyaj o'tiribman. Birinchi. Ha, o'zingiz tupurasiz 10 marta tepaga qarab. Ha. Birinchi. Dunyo o'zim tupuraman tepaga qarab. Ikkinchisi. İkinci şart. İkinci şart. Betizden ponni şampun dokuzasız. Şampundu. Yani o son şart. Üçüncüsü. Üçüncüsü mutlaka alayız. Hemen not taşıyorsunuz. Ana. Tırnakka tiymeyin dedim. Üçüncüsünü almıştırın. Tırnakka tiymeyin dedim. Bu. Ana bu boyunca mette ilinip durup ki o. Bana. Bana mı? Aşını çıkarıp ye varas. Aşını yutu varas. Yutvarasın bunu ben. Yutas akıda mı? Çayna butırışım mümkün. Çayna butırışım mümkün. Bunu yutvaralım iman. Yok. Bu mesela ben yakın. Yani yutalması boş şart bir ama. Ayak kiyimiz var mı? Ayak kiyimiz. Ha. Ayak kiyimizin arkasıya katık mı? Tıvaroy mı? Balçık mı? Loy mı? Ne mesul ki bu sen? Yere butırasın. Ana. Ana. O'zingizga o'zingiz tupurasiz dedingiz, ha? Ha, olsa. 10 marta. 10 marta betingizga pop tushsin. Aha. İkincisi nima edi? İkincisi shampun. Şampon og'izmasdan yuzimga 10 marta tupurib qo'ya qolaman. Ha, shunaqa. Bo'pti, mana hozir mana. Oson shart beryapman-da, bu qizga oson shart beryapti, o'ylayapsiz. Shu osonmi, shart. Mana sal teparoqqa chiqarib olay, hamma ko'rsin, to'g'rimi? Mani yuzimni nimani ko'rsin, to'g'rilab qo'yib olay. Biz YouTube'ga ham chiqib ketamiz-ku, ha, nima qilib? YouTube'ga bizga kazol yo'q, bizga YouTube'ga kazol chiqib. Yuzimga o'zimni yuzimga o'zim tupurishim kerak, to'g'rimi? O'zingizga o'zingiz tupurishingiz kerak. O'mmatda? Ha, o'mmatda. Tu bir, tu ikki, tu uch, tu to'rt, tu besh, tu olti, tu yetti, tu sakkiz, tu to'qqiz, tu o'n. Ana bo'ldimi? Maladis, ko'rdingizmi, sizga o'n oson shartlab beraman. Har kim sizning tatira ketdi tupurgim. Rostdan tupurdim mana. Ishonmasangiz, devorlarni ko'rsataman, toba qilib bana. Ham o'zimga tushdi, ham nimalarga. Ham nimalarga tushdi? Nimalarga? Podpiska, like, podpiska, like. Nimalarga tushdi?
Bundan geç şiir ayeti versin bir de. Şiire ne iştiler? Şiir ayeti bir ha. Dostlar şiir diyor. Dünyanın numir adin şairi mesh kız buladı. Dünyanın globüstü numir adin şairi şu kız buladı. Sizler bir baraba şiirden iştiler, behra iler. Olarman, Xudo biladi. Meni ham padishga qilinglar, odamlar, tashlanglar, biz ham shart beraylik, o'lib qolganmiz bular. Tirik bular hammasi. Tirik hammasi. Nima yaptida? Padishga qilinglar, tashlanglar, yutaylik odamlar mincha. Mana bizda ham hech kim urgan yo'q. Lak to'yim bo'yapti mana. Lak. To'lka lakki ketyapti. Ha, deb negativ yozavermasam, de to'g'ri bo'lib o'tiringlar. Ha, to'g'ri bo'lib o'tiringlar. Smirni hamma chiroyli mundel o'tirsin. Ha. Lak bosinglar, lak. Zo'r zo'r aka, nima gap, tinchmi so'zingiz? Shir etib bersin do'stlar. Shirni dunyoni eng kuchli shoiri Ahad Qayum bo'lsa, Ahad Qayumdan ham kuchli bu ayol. Ultra. Ha 100 tali, 200 talilar yo'qmi sizlarda? Bor bo'lsa ham tashamayapsizlar. Tashanglar, yutaylik. 16 ta gul do'stlar. 16 ta. Bananlar 16, 20 ta bo'lib o'tirib, 16. Nemat aka, tashlayapti menga padarga. Boshqalarga borib tashlayapsizlar, ko'rib turibsiz, boshqalarga borib tashlaganlar. Menga tashlamayapsizlar. Xuriddin aka, Doston aka, o'tdik. O'tdik do'stlar, qani. O'g'illar. Qani? O'g'illar. Bormi? 100 talik, 1000 talik tashasalang tashabsizlar-da bizga nima bo'pti? Tashasalang, o'lib qolasizlar yo bir joylang kamayib qolami? Hadicha, erkaklarga borib tashaysan-a? Bizga tashamaysan-a? Hadicha, deyapsan-a, erkaklar uchun pul turmaydi, ana aziz ponchiklarni olyapti, padarkalar olyapti. Rahmat. Ularga borib tashlaysan, ularga pul bas, bizga pul deysan. Habibim. Shuncha odam, 485 ta odam, 500 ga yaqin o'tiribsanlar, tashab adarga o'lib qolasanmi tashasang? Ha, bizda 70 ta odam. Bizda 70 ta odam orqamizga ko'rinib. Bittadan oshiq odam. 70 ta odam bor. 70 ta xolasiz o'tib ko'ring. 70 ta odamim bor. Ya salovat uchun. Tashamasang tashamaylar, mayli. 70 ta, 70 ta odamim bor. 70 ta. Ko'ring o'tib mana. Assalomu alaykum, u Nodirxon nimaga? Aziz delfin qizing debdi. U delfin. Delfin. Delfin bilasizmi? Delfin qanaqa? Delfinni bilasizmi? Yo'q, nima u? Kalta tursi kiyasiz. Tursi, mes tursi. Xonbomba kirib ko'tingizni unaq ko'tarasiz, vannaga yotib. Mes delfin ashi. Aki, men blok bo'lib ketdim, a? Toba qilpanay. Blok bo'lmaysiz, kecha erkaklar ham qildi. Men Sardor ham qildi kecha. Sardor ham delfin qildi. Sardor tursigini ko'tini orqasiga kirgizib turib, nima qilsa qilar? U bitta ever o'chirsa, yana nima bo'lsa, yana qaytadan yana nima qilaveradi? Unga hamma podpiska bosaveradi, uni eferiga yana odamlar kirib olaveradi. Men qilsam, men yana videolarim nima bo'lib ketami? Yo'q, kerak bo'lsa blokka ketish xohlamayman, qo'ying. Men sizni mashhur qilaman, men sizni mana mashhur qilaman, men. Mana sizni men mashhur qilaman. Mashhur qilishingiz uchun bizga ham bunday donatorlar kelib, padarga urib berish kerak. Hech yo'q, siz 3-4 marta yutsangiz, hech yo'q, men 1 marta yutishim kerak. Ha, deb 10 marta, 20 marta siz yutaversangiz bo'lmaydi-da. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Ana, endi qarang. Donatorlar menga urmayapti.
Menga ham bir urgan yo'q, like yig'yapman, like. Endi she'rni yorib bering. Menga tushlar, o'zing efir och bo'lmasa, menga kelib aqllilik bo'lma, yo'qol anaqda o'yna, negativlar, yo'q zaybal qilding-u. Leylaxon, negativlarga ahamiyat bering. Asal qiz, sizni chiroyingizga bo'g'ilish mumkin emas. Odam bo'g'ilsa, manitlariga, medlariga mana bu tirish tushib ketadi. Shuning uchun bo'g'ilish mumkin emas, asalim. Siz o'zingizni yomon emasring. Negativlar o'rni yo'q, sizni o'rningiz bor. Qarayman o'ziga. Bitta zo'r qilib she'r etib bering menga. Zo'r qilib bitta she'r. Kerak bo'pti. Sevgi izhor haqida menga sevgi izhor qiling. Sevgi izhor qiling. Sevgi izhor qilaman. Bo'pti hozir. Sevgi izhor bazo she'rlar mana olib daftarlar olib ko'ramiz mana. Daftarlarga mi olib qo'yganiga cho'stay mas'ul. Daftarlarga mi yozib qo'ygan ekan? Daftar ahad qayimlarim kuchlita bu. Mana she'rlarimiz bor. Kulgili she'rlardan bo'lsinmi? Qanaqa she'rlardan bo'lsin? Yig'latadigan she'rlardan bo'lsin. Yig'latadiganondan bo'lsin. Birlik. Yig'laylik bir. Yig'lab alam, istirob, yig'lab dod o'tiraylik. Aha. Hamma she'rda sukunat do'stlar, she'rni yomonlari bo'ladi ba'zi. Sukunatda hamma zaps qilsin. She'rlarni qaytadan tarqatinglar. Aha. Ayol bu boshqa daftar ekan, bu boshqa daftar. Bir minut. Qol. Ayol haqida she'r, ayolning o'zi go'zal o'zidan. Ha, mana ayol haqida she'r ekan. Aytib beraveraymi? Ayting. Uzunroq bo'lsin faqat. Biz g'amgin, ashillali g'amgin muzikaga qo'yamiz deb diya. Negativlar haqida, ayol haqida, musofirlar haqida bor ekan. Shu musofirlar haqida ham bir ayting. Ayting, sevgi haqida kelib aytib berasiz. Sevgi haqida. Aytib bera olaymi? Aytib bering, ha. Bo'pti mana. Musofirlar haqida she'r. Musofirda yurgan ayolni jalab deysan. 10 ta erga tekkan ayolni jalab demaysan. Musofirda yurgan ayollarni masxara qilasan. Ayol boshi bilan yuribdi musofirda alam qilib, kuyib yonib, tuhmatlar qilasan. Kutinga qarab fol ochasan. Musofirda yuribdimi? Tochni jalabdan olib jalabga solasan. O'zingga o'zimizda ham yurgan ayollarni jalab deysan, musofirda yurgan ayollarni ham jalab deysan. Bo'ri yesa yemasa og'zi qon. Erga tegib ketsa musofirga, vay, erga tegib ketdi-yu deysan. Sen o'zingdan farishta yasaysan, lekin ashi ayolga sovchi jo'natmaysan. Sovchi jo'natganingda u ayol bilan birga bo'lar eding, ayolni mazza qilib ushlab yotar eding. Musofirning yuragiga quloqing olib borsang qo'rqib ketasan. Musofirni qilmagin g'iybat, musofirni qilmagin g'iybat. G'iybating bo'lmaydi musofirga zarar. Zararni sen yeb o'tiribsan. Shuning uchun ham musofirni yomon ko'rasan. Ana, tugadi. Raqqa. Raqqa.
Rakata gendi bu oldu bu yani dostlar. Misafir bir like'ını basın mı? Rakata katı tuttun mu? Rakata katı mı? Meladiz. Yani bir de sevgi hakkı diyen bir de ayıp edin. Benim basit bir sevgi hakkı diyen bir de ayıp edin. İltima. Kitap izi açtız, açtız. Batıl da basit koyayım bana. Sevgi hakkı diyen bir de ayıp edin. Lakin ben mas edim. Like basıyla like like like. Like basıyla like. Azı yutkize ikiyin de. Ungacha tavuq olayim. Bizga urib bering, like bosinglar. Yutkizasiz baribir, yutkizasiz. Tavuq aytavering. Bosinglar, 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 yutaylik. Akalar, opalar bosinglar. Bu she'rni o'zi yozadi, she'rni kitoblardan qochirma qilib bir-biriga ulab tutashtirib yozadi. Bosinglar, bosinglar. Katta katta nimaga urmayapsizlar? Nimaga unga borib tasha olasizlar, menga tashamaysizlar? O'lib qolganmisizlar? Do'stlar, 24 ta uje efir açıldı dostlar. Mayli, hozircha bular bizni sinab turibdi. Sinovdamiz biz. 500 rubldan. Qani bu jidalarmikan, o'tiralarmikan, har kuni efir ochamikan, ochmasmikan, nima bo'ladi ekan bu deb donatorlar bizni sinayapti hozirda. Bizde toqatimiz juda ham baland. Chunki biz TikTokdan pul topmaymiz. To'ppa to'g'ri, ikkimiz ham bir xil ekan. TikTokdan pul topmaymiz, o'pishing. TikTokdan pul topas, men TikTokdan pul topmayman. Shuning uchun men kimni bizni shartini bajarib bera olaman, battle o'ynab o'tira olaman. Mayli, sinab, qaygacha borar ekan bu qiz deb ko'rib, bizga qiziqib o'tira olinglar, mayli. Hiç kısı yok. Hiç yok. Ketti. 3-2 sekende usta. 3-2 sekende o kadar. Basamız basamız. 3-2 sekende. 3-2 sekende. 3-2 sekende. 3-2 sekende. 3-2 sekende. Çıkar var iler. Şerlerde okuyamam mı? Başa kılamam mı? YouTube'ga chiqarib yuboringlar. Menga farqi yo'q. Menga pax qo'y. A sizga pax qo'y. Menga ham pax qo'y. Menga ham pax qo'y. Pax qo'y menga. Hozir sevgi haqida she'r o'qib beradi do'stlar. Sevgililar endi 1 minutga sizlar eslaysizlar, qalbdan eslab yig'laysizlar. Sevgili endişelisler dostlar. Podpiske bulamız, like basamız. Hamma podpiske bassın, like bassın. Podpiske like, podpiske like. Podpiske basamız, like basamız. Go podpiske. Ay doğru sevgili skopuna kadar. Aha. Alisher o'zing yo'q oling harromi bu yerda. Aha, bosing. Sher haqida. Sher eshitdik do'stlar, ancha bo'ldi. Sher eshitmaganmiz. Sher deb yoratda ko'sta emasin. Shunday yoraveradi, o'zi yozgan. Sher haqida. Yo'q, sog'inch haqida, sog'inch haqida. Ayting. Mendan aziz uzoqdasiz-u. Aha. Sağın çakıda. Evet. İştiyle bana. Yığlar yürek, kürsünar yürek. Sensiz ötken künümge ağrındım. Ant içmaklık endi ne gerek? Xudo hakkı seni sağındım. Kalbim kaynak, hayatım mengu. Közlerimde yongan çıraksan. Şunday künde bir körgüm keler. Afsus menden anca yıraksan. Sevgi haqida, sevgi haqida aytingiz, sevgi haqida. O'zingiz yozgan nusxalardan, o'z yozgan nusxalardan. Sevgi. Bunday kuniga bilmasladi seni. Tinch qo'ysam butun borlig'im sog'inim seni hayolim unutmasa. Bu she'rlar juda ham ko'p. 8 qator, 10 qator, 12 qatorlik she'rlar.
Bu ona hakkında ettiğim bitti, ona hakkında işledik mi? Adam ne yoz yaptı? Ben de senin hakkında var eken. Aha. Benim, ha. Salam sevgilim, açılgen gülüm. Yakşı var mısınız? Baktıya zor mısınız? İşleriniz kalay, özüm örgülay. Sorasangiz bizni, sağındık sizni. Resiminizni alıp, kenvertke salıp, yubarın menge, aşıkman sizge. Ona hakkında bitti şiirden bulsun. Ona hakkında. Reşit bile oynayalımız ona hakkında. Biz içimizden tokup 15 katar, 20 katar kıp eğit verdim. Bu defterde ona hakkında yok. Fakat külgülü plikonlu şiirler. Kini sevgi hakkında, sağınç hakkında, öldürüş, küldürüş, komediye hakkında şuna kanki külgülü tintek şiirler var bu defterde. Ma bu defterde bu ise hayati şiirler var. Hayati şiirlerden bitti istedik. Adam şok yukarı diyen, stres yukarı diyen şiirler var. Hayati şiirler. Aslında bitti istedik. Aslında bitti. Mughulistan cüda kalak. Defter var. Cüda Mughulistan bize. Şok yukarı diyen, stres yukarı diyen şiirler izlen. Bitti iyisin. Adamlar bana, akelamız, abu akelamız. Hamas bir iyisin. Hayati hazır. Yana battle bossing o'ynaylik bo'pti, yuting, keyin aytib beraman. Aytoring, yutaman siz, aytoring, aytoring, mana, aytoring. Mana. Ayting. Hozir topib olay bo'pti. Yo'da. Bosinglar, like bosinglar, bizga ham katta urib beringlar, bir xursand bo'laylik, mincha odamlar. Like bosinglar, podpiska bosinglar. Hayot ishida, hayot ishida bitta ishdi. Yure to'xtab qoladi, o'sha yerdan bitta ishdi. Yure to'xtab qoladi, o'sha yerdan bitta ayting. Yure shu taqa-taq to'xtab qolsin. Hazır. Oyda gıybetçiler şu toyda gıybetçiler yoniga tushadi gıybetçiler. Ha, oyinga tushadi ekan. Ha, oyinga tushadi. Gıybetçiler oynasa. Ajoyib she'r bor ekan. O'sha yurak to'xtab qoladigan she'r bor ekan. Ayting, deshti. Mana ancha yozilgan mana, va shuni hammasini o'qib beraman mana. O'zi yozadi, qo'lma qalam bilan qo'lda o'zi yozadi, do'stlar. U bo'ldi, o'zi yozadi she'rni hammasini. To'rtta gul beringlar. Like bosamiz, podpiska bosamiz. Ha? Bosinglar, go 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 go. Bosinglar, mincha bosmayapsizlar. 400 ga yaqin odam o'tiribsizlar. Mincha bosmayapsizlar. Sherda ayting bosadi. Like, podpiska, like, podpiska. Hozir men yaxshilab nima qilib chiqay? Bu uni o'zim yozganmanda chunki. Aha. Rusher o'zan chera ekan. Aytib beraman mana, bosinglar mana. Ayting. Bosing, go go go, bosamiz. Ayting. Hayotiy sher, prikolniy sher. Yomon odamni ham bu dunyoda bo'lgani yaxshi. Yaxshi odamni ham bu dunyoda bo'lgani yaxshi. Bu dunyoda bo'lgani yaxshi, yomon odam yaxshi odamga o'rgatadi, yaxshi odam yomon odamga o'rgatadi. Ikkalasini qo'shsak bitta zo'r to'y bo'ladi.
Toyda g'iybatchilar o'yinga tushadi. G'iybatchilar o'ynanglar davramizda kulinglar. Yomon bilan yaxshiga normalli bolachalar tilanglar. Yomon bilan yaxshiga normalli bolachalar tilanglar. Endi bitta yomon gap bitta yaxshi bo'lsa yaxshi bo'ladi. Ikkalasi ham yomon bo'lsa ham ikkalasi ham yaxshi bo'lsa. Hayot ishir. Hayotda haqiqatan ham yomon ham bor, yaxshi ham bor. G'iybatchilar juda ham ko'p keyin. Shuning uchun hayot ishir. Like bosamiz, podpiska bosamiz. O'zim o'ylab topib yozib qo'yganman shu. Tavba qani. O'zi yozadi shiirlarni do'stlar, o'zi yozadi bax. Şiirlerde ponni ozu yazadı. Basamız, basamız. Like, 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 like. O bir de sizge şiir ayıtı bir odum ha? Ne madem? Batır oynayalımızı, tört talik ha? İşte bakımız açılıp bayan, doğru mu? Yaksa ya, zor ayol. Meyli ozu zihtat kıyın, zor kısız. Yaksa yaksa bari, bıptı.